Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qənim istiqlalar ekranımızda olsun. Şərq Türkistandakı yeni bir taş yol Xitayğa tutaşdırıldı. Xitay rejimi Şərq Türkistanın Xotəndən Xitayın Şeninğa yeni bir yuqarı sürətlik taş yolunu tutaşdırdı. Xitay xalq torunun 13 noyabr xabar qilishcha yaqinda Xitayning Qinghai o'lkasining Huangguoliang Mangya yo'lda rasmiy qatnash boshlangan bo'lib, bu Sharq Turkistonning Xotan viloyatidan Xitayning Qinghai Shiningga boradigan yuqori sur'atlik tosh yo'l uzuk nuqtasining rasmiy ochilib, Xotandan Qinghai Shiningga boradigan butun masofalik yuqori sur'atlik tosh yo'lda qatnash boshlanganligidan darak berdi ekan. Bildirilishicha Shining Xotan yuqori sur'atlik yo'li Qinghai o'lkasining Shining shahri bilan Sharq Turkistonning Xotan viloyatini tutashtiradigan yuqori sur'atlik tosh yo'l bo'lib, Sharq Turkiston bo'ligi Yetimbuloq chaqiliqcha, chaqiliqdan Niya nahisigacha, Niyadan Lop nahisigacha bo'lgan bo'lakdan tarkib topadi ekan. 2022 yil 8 oyida Yetimbuloq chaqiliqchi bo'lgan yuqori sur'atlik tosh yo'lda qatnash boshlanganligi atalmish g'arbning gazini sharqqa yetkazish yuqori sur'atlik bo'ligida rasmiy qatnash boshlanganligidan darak berdi ekan. Xitay rejimi Sharq Turkistonga tajovuz qilib kirgandan buyon izchil turda har xil vositalar bilan Sharq Turkistonni xitoylashtirishga urinib kelgan bo'lib, bo'libmi yaqinqi yillarda Xitoyga qarshilik ko'rsataladiganlarni har xil to'kmatlar bilan jazo lageri yoki turmalarga qamadi. Shuning bilan bir vaqtda Sharq Turkistonda temir yo'l, tosh yo'l qurilishini tizildishi orqali Xitoy aqqullarining bemalol tez sur'atda Sharq Turkistonga kelib yerlashishiga sharoit hozirlash bilan birga har xil e'tibor siyosatlari orqali tashkil yo'tkab o'rinlashtirishni tezlatmoqda. Qashqar sud mahkamasining amaldori rayondagi adolatsizlikni oshkor qildi. Qashqar viloyati o'tir sud mahkamasining sobiq ijroiya amaldori rayondagi adolatsizlikdan shikoyat qilgan bo'lib, Xitoy taratqolari bu haqda xabar ishlashdan o'zini qochirgan. Fransiya xalqaro radiosining 13 noyabr xabar qilishicha, undidor qatorliq ijtimoiy uchur vositalari tarqalgan uchurda oshkor qilinishicha, jazo muddatini o'tayotgan mahbus Qashqar o'tir sud mahkamasining sobiq ijroiya amaldori Wang Wei oldingi oyning oxirida Qashqar rayonlik nazoratchilik komitetiga maktub yozgan bo'lib, maktubda adliya tarmoqlaridan uningga poraxo'rlik jinoyati bekitgan 26 amaldorning jinoiy javobgarligini surishtirib qilish va munosib qonuniy javobgarlikka tortishni talab qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, Wang Wei yaqinda Sharq Turkistondagi adliya tarmoqlari tomonidan 11 yil 6 oylik qamoq jazosiga hukm qilingan va boshqalarning jami 5 million 300 ming yuan mol-mulkini qabul qilganligi va poraxo'rlik qilganligi shundaqli qonunsiz o'qituvchi saqlaganligi uchun 800 ming yuan jarimani qo'yilgan. Wang Wei xatida Sharq Turkistondagi Xitoy rejimi ustidan shikoyat qilib, o'zining ilgari tan jazosi qiyin qistoqqa elish, ayoli va bolalarining bexatarligiga tahdid solish, hatto majburiy zaharlik chekimlik chekkizish vositasi orqali jinoyatini iqror qilishga majburlanganligi haqida shikoyat qilgan. Gerçi bu dilo tordagi ijtimoiy supalarda zo'r ta'sir paydo qilgan bo'lsa-mu, ammo Xitoy taratqullari hech qanday xabar qilmagan. Kuzatuvchilar bu delodan Xitoy kompartiyasi ichidagi amaldorlarning asosiy jihatdan bexatarlik tuyg'usining yo'qligini to'liq isbotlab beradiganligini, qonun bilan boshqarilmagan yerda hech kimda bexatarlik tuyg'usi bo'lmaydiganligini, bu delodan Xitoydagi minglagan adolatsiz delolarning biri ekanligini, rayondagi texima nohaq ahvollar sirtqi dunyoga noma'lum bo'lganligi sababli hech kim ularga diqqat qilmaganligini, Sharq Turkistondagi Uyg'ur siyosiy mahbuslarga qilingan adolatsizliklar buning misoli ekanligini, Xitoyning o'zining Xitoy amaldorlariga shundoq muomila qilgan yerda Xitoy siyosatiga norozilik bildirgan siyosiy mahbuslarga qandoq muomila qiladiganligini faraz qilishning qiyin emasligini bildirishmoqda. Xitoy Sharq Turkiston Pokiston chegarasini taqidi. Xitoy bilan Pokiston doiralari chegara ig'izlarining yil bo'yi uchib qoladiganligi haqida kelishim hosil qilgan bo'lsa-mu, Xitoy rejimi Pokiston bilan Sharq Turkistonning qo'njirab chegara ig'izini 4 oylik taqiqanligini e'lon qildi. Pokistonning sahar gazetidagi aloqador xabarlarga asoslanganda, Pokistonning Gilgit-Baltiston rayoni bilan Sharq Turkistonni tutashtiradigan birdan-bir quruqlikdan o'tish nuqtasi bo'lgan qo'njirab chegara ig'izi Xitoyning qarori bilan qish faslida 4 oy taqiladi ekan.
Pakistan Tashqi ishlar ministrligi chegara ig'izining taqilishi to'g'risida texi bayonot e'lon qilmagan bo'lib, oldingi oyda Xitoy rejimi raisi Xi Jinping bilan Pakistan vaqtliq hukumatining bosh ministri Anwarul Haq Kakarning Beijingda o'tkazilgan uchrashuvida qo'njirab chegara ig'izining yil bo'yi uchib turadiganligi qaror qilingan edi. Navbatda Xitoyning bir taraflama holda tuyuqsiz bu qarorni chiqarishi diqqat qo'zg'imoqda. Qaraqurum ig'izining boshlanish nuqtasi deb qaralgan Qo'njirab 4714 metr egizligi bilan dunyodagi eng egiz chegara ig'izi hisoblanadi. Isroiliya Xitoy Uyg'urlarni nazorat qilgan kameralar bilan Falastinliklarni nazorat qilgan. İsrailiyaning Xitoyning Uyg'urlarni nazorat qilish uchun ishlatgan Haykang shirkatining kameralari bilan Falastinliklarni nazorat qilganligi oshkorlandi. Angliya axborot organi mustaqil to'rining xabar qilishicha İsrailiya ishg'ol qilib olgan Iordaniya daryosining g'arbiy qirg'og'i va sharqiy Quddusga o'rnatilgan kamera tizimining Xitoy Haykang shirkati tomonidan ishlab chiqarilganligi, mazkur kameralarning Xitoyning Uyg'urlarni bostirish maqsadida ishlatgan texnikaga ega ekanligi bildirilgan. Quddusning Silvan rayonida yashaydigan kishilarning so'ziga asoslanganda, İsrailiya saqchilari o'rnatgan kameralar barliq ko'chalarni qoplagan. Hatto bu kameralar bilan ba'zi uylarning ichini ko'raladiganligi haqidagi xabarlar tarqalganligi sababli xalq uylarida kiyim selishga jur'at qila olmaydigan ahvol ko'rilgan. Xalqaro kechirim tashkilotining avtomatlashgan irqiy ayrimchilik nomli dokumentida oshkorlanishicha, Quddusning asoslig kirish ig'izi va Falastinliklarning birdan-bir yig'ilish nuqtasi deb qaralgan Damashq darvozasi bu shahardagi qattiq nazorat qilinadigan nuqtalarning biri ekan. Xabarga qaraganda, Isroiliya saqchilari bu yerdan o'tgan har bir Falastinlikni qattiq tekshirish orqali qaror chiqaradi ekan. Bu ko'z tizimining ishlab chiqaruvchisi Xitoyning Haykang shirkati ekan. Dünyadaki en çok kamera sistemisi işlep çıkarıcı bulan Haykang şirketi Amerika ve Angliya tarafından qara tizimlikke kirgizilgen bulup, bunun asaslıq sebepleri öz devletinin bexaterliki, Xitoyning Şarq Türkistan'daki Uyghurlarını bastırış ve irqi qırğınçılıq yürgüzüş hareketi üçün Xitoy rejimini üskünler bilen temelligenliki bulgan idi. Nepal hükümeti Xitoy abditali TikTok'ni çekledi. Nepal hükümeti TikTok'ni çekilgen bulup, bu app'nin ijtimai inaklık ve ahlakını bozuduğallıqını bildirgen. Amerika vazının haberde bildirilişçe Nepal hükümeti 13. noyabr Xitoy'nın ijtimai alaqı detali TikTok'ni çekilişini karar kılgan bulup, bunun sebebinin devletinin ijtimai inaklıqı ve ahlakıgı bozgunçılık kılış işkerlikini takitligen. Bildirilişçe bu karar kabin yığındın keyin elan kılıngan bulup, Tashqi ishlar ministri Narayan Prakash Saud bu detalinin derhal çekilindiğallıqını aytqan. Nepal Tashqi ishlar ministri Narayan Prakash Saud hükümet TikTok'ni çekilişini karar kıldı. Çünkü bu ijtimai alaqı süpüsünün şildirilişini tanışash kerek. Bu detal ijtimai inaklık ve ahlakı yat bulgan mazmunlarını tarqıtıdı degen. U yana har xil ijtimoiy aloqa supalarining mas'uliyatini surishtirish uchun hukumat bu shirkatlarning Nepaldagi aloqalishish ishxonalarini tizimlash va ochishni, boj topshirishni va davlatning qonun nizomlariga bo'ysunishni talab qildi degan. TikTok Xitoyning qisqa sinbaharlash supasi Douyinning chat eldagi nusxasi bo'lib, uning bosh shirkati bo'lsa ByteDance. Ma'lum bo'lishicha, Xitoyning mazkur app detali ko'plagan davlatlarda tekshirilib, orqa-orqadan cheklamaga uchrayotgan bo'lib, Xitoy rejimining bu detal orqali abonentlarning sonliq ma'lumotlarini to'plab, Xitoyning manfaatiga ishiltishidan ansiraydi ekan. Ilgari Amerika, Angliya va Yangi Zelandiya qatorliq davlatlar bu appni hukumat telefonida ishiltishni cheklagan edi. Bundan boshqa Pakistan va Hindiston ham TikTokni davlat ta'valligida butunlay cheklagan edi. Arab elleri G'azza rayoniga qaratilgan qo'rishovni buzib tashlashni talab qildi. Arab davlatlari rahbarlari Isroiliyaning G'azza rayoniga qaratilgan qo'rishovni buzib tashlashni talab qildi. Al Jazeera to'rining xabar qilishicha, Arab Islom davlatlari rahbarlarining alohida boshliqlar birlashma yig'ini 11 noyabr Saudi Arabistonining poytaxti Riyodda o'tkazilgan bo'lib, yig'inda Isroiliyaning G'azza rayoniga qaratilgan qo'rishovni buzib tashlab, darhol yiqilg'uni o'z ichiga olgan insonparvarlik qutqizish moddiy ashyolarini to'shish talab qilingan. Yig'inga qatnashgan har qaysi taraflar shu kuni yig'indan keyin bayonot e'lon qilib, xalqaro jinoyatlar sud kollegiyasini Isroiliyaning G'azzadagi qonunga xilof qilmishini tekshirishga murojaat qilib, Isroiliyaning Falastinliklarni ko'chishga zo'rlash g'arizini ayiblab, BDT xavfsizlik kengashining cheklash kuchiga ega qaror ma'qullab, Isroiliyaning G'azza rayoniga hujum qilishini to'sishni talab qilgan. Bayonot yana ximiyalik qurol-yarog'larni cheklash tashkilotining Isroiliyaning G'azzada cheklangan qurollarni ishlatish ahvolini
tekşürüşü müracaat kılıngan, hem de barlıq devletlerden İsrailiyaga koral yarağı oqdori eksport kılışını toxtuş talep kılıngan. Bildirilişçe, Saudi Arabistan, Palestin, Suriye, Qatar, Mısır, Türkiye qatarlıq devletlerinin başlıkları şu gündeki alahide başlıkları yığınığı katnaşkan. İran Prezidenti Reisimo yığınığı katnaşkan bolup, bu 2013 yıldın buyan İran Prezidentinin Saudi Arabistan'da tüncü qıtım ziyareti buluşu ikken. Növeti İsrailiye nə Qarib əllerinin Gazze'ye qaratkan qamalını bekar qılış talepige, nə İslam əllerinin talepige pisent qılmağan bolup, Gazze'ni toxtumay bombardıman qılmaqda. Bildirilişçe, 7 Öktabirden 14 noyabrgacha İsrailiya hücumida Gazze rayonu xarabiylikka aylangan bolup 11 mingdan artuq palestinlik öldürülgen. Ularning 3/2 qismi ayol ve balalar ekan. Növete dünyanın her qaysi joylarida bu iğir qatliamga qarshi türlük narazılık çağırıqları ve namayışlar devam kılmakta. Endoneziya prezidenti Amerikanın Gazze'deki vahşilikni toxtatishga chaqirdi. Endoneziya prezidenti Joko Widodo Amerika prezidenti Joe Biden bilan o'tkazgan uchrashuvida Amerikani G'azzada yuz berayotgan zulmni to'xtatish uchun texmo ko'p ishlarni qilishga chaqirdi. Amerikaning poytaxti Washingtonda Amerika prezidenti Joe Biden bilan Endoneziya prezidenti Joko Widodo ikki taraflik uchrashuvdan ilgari muxbirlarga bayonot e'lon qildi. Biden ikki davlat munosabatiga muhim ahamiyat beradiganligini tilga olib, ikki taraflik munosabatlarni keng doiralik strategik sheriklik saviyasiga chiqaradiganligini bildirdi. Videoda iki devlet münasibetlerinin muhimliğini takitlep, Endoneziya Amerika bilen bolgan hemkarlıkımızdan rayonunun ve yarışarının tınışlıqıga şunlıqlı güllünüşüge tökpü koşuşunu ümit kılıdı. Şunu Endoneziya Amerika'nın Gazze'deki vahşilikini toxtuş üçün texamı köp işlerini kılışkı çağırıdı. İnsaniyetinin uruş toxtuşkı ciddi ihtiyacı barı dedi. Biden bilen videoda öz ara uçuruşdan keyin birleşme yazma bayanat elan kıldı. Bayanatta Endoneziya Amerika münasibetlerinin universal strategilik şiriklik seviyesige kötürülgenliği uxturuldu. Bayanatta bu şiriklikke asasen yenilik yaratış, sicil terakkiyat, ammevi sağlamlık, rakamlık özgürüş ve pakiz energiya qatarlıq sahalarda öz ara hemkarlık ornitildiğallıqı bildirildi. Şunlıqlı iki devletinin müdafiye hemkarlıqının mu çoğunqurlaştırıldığallıqı təkidlendi. Hürmetli körmelerimiz, şunlıqlı bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ertik programımız görüşükçe aman boğayızlar. Assalamu alaikum ve rahmetullah.